بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى حمد صنوات پیغمبرم صلى الله عليه وسلم بصلاة وسلاملار بسن. Bugungi عيد رمضان bayramimiz barcha musulmonlarga muborak bo'lsin. Bu bayramning sharafidan, shonidan hammalarimizni Alloh subhanahu va taolo qalblarimizga surur, hayotlarimizga xursandlik kiritsin. Yer yuzidagi barcha musulmonlarni bu bayramning shukuhi bilan Alloh subhanahu va taolo o'zi barakatlantirsin. Bugungi suhbat bir hadis sharhi dedik. Hayit bayramlar bilan ko'pchilik bugun bayram arafasida, bayram ya'ni bayramning ichida xursandchilik bilan yuribmiz. Inshaalloh qisqaroq suhbat qilamiz, vaqt bo'lsa biroz savol javobga o'tarmiz. Bugun sahih to'plamlarda kelgan, xususan Buxoriyning sahih to'plamlarida kelgan hadisni biroz o'rganib chiqamiz. Bu hadis Hadisul Abros val Aqra val A'ma nomi bilan mashhur. Ya'ni pes, kal va ko'r hadisi. Bu hadis Imom Buxoriyda rivoyat qilingan. Imom Buxoriyda Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. Hadis sharif payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Bani Isroilda, Bani Isroilning qavmida bo'lganligini rivoyatini aytganlar. Bani Isroilda 3ta kishi bor edi. Bani Isroil deganda biz Ishoq o'g'li Yaqubning avlodlarini tushunamiz. Tarix kitoblarimizda Bani Isroil, ya'ni Isroilning avlodlari, bolalari deganda Isroil bil ittifoq Yaqub alayhissalomni tushunishadi barcha tarixchilarimiz. Yaqub alayhissalomning avlodlari bo'lgan 12ta avlodlari bo'lgan Yusuf alayhissalom, Binyamin va undan tashqari yana boshqa ayollaridan 10ta, jami 12ta farzandlari bo'lgan. Ana o'sha 12 farzanddan keyinchalik Bani Isroil nomi qolgan. Yahudiylar Bani Isroil deb o'shalarning avlodlarini aytiladi. Ovozim pastroq boryaptimi? Xo'p. Xullas, o'sha Bani Isroilning hodisalari, voqealaridan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotlarida bir qanchasi zikr qilingan. U Qur'oni Karimda kelgan qissalar bo'lsin, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida kelgan qissalar bo'lsin, ularning hammasi oddiy bir o'qib qo'yishlik bilangina aytiladigan qissalar emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qissalari albatta undan nimadir ibrat olish uchun o'rganiladi. Hozir ovoz past bo'lsa to'xtab turinglarchi, men bluetooth solib tashaychi. Xo'p. Endichi, endi yaxshimi? Bluetooth solib tashadim. Xo'p. Demak, Qur'oni Karimlarda kelgan yoki hadisi shariflarda kelgan qissalarning barchasi shundoq oddiy o'qib qo'yishlik uchun bizlarga aytilmaydi, rivoyat qilinmaydi. Ularning barchasidan ibrat olish kerak. Yusuf surasi Alloh taolo fi qisasihim ibrah degan, ya'ni payg'ambarlarning qissalari yoki Yusuf alayhissalomning qissalarini Alloh taolo ahsanul qasos degan
eng go'zal qissa sizlarga zikr qilib aytib beramiz degan. Lekin bundan maqsad o'qib maza qilib, o zo'r qissa bo'ldi-da deyish uchun emas. Qissalarning barchasi siz va bizlar uchun ibrat olish, va'z olish va o'sha qissalarda kelgan hodisalardan hayotimizga to'g'ri yo'nalishni tanlab olish uchun aytiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda Bani Isroilning hodisalaridan qilingan hadislar, hodisalar, ibratlar, qissalar ko'p. Shulardan bittasini inshaalloh bugun o'rganib chiqamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, Bani Isroilda abros kasalligiga chalingan va aqro kasalligiga chalingan va a'ma kasalligiga chalingan 3 ta inson bor edi. Abros bu baros kasalligiga yo'liqqan odamga aytiladi. Baros bu insonning terisiga oq tushib ketadi. Biz pes deymiz ba'zida, pes kasalligiga ham deyiladi, nomi har xildir, lekin arab tilida abros deb keladi. Bu kasallik odatda meditsina tomonidan davosi topilmaydigan kasallik sifatida e'tirof qilinadi. Bugungi kungacha buni e'tirofi bor. Meditsina aytadiki, buning davosini topish olmayapti. Nimaga desa, illatning aslini topib bo'lmaydi. Odatda meditsinada illatning kelib chiqishini topsa, uning davosi topiladi. Illatning kelib chiqish sababini topolmaganligi uchun meditsina uning davosini topolmaydi. Masalan deylik, rak virusi, rak. Insonda rak shakllanishligini sababini bilmaydi meditsina. Qattan chiqib kelyotganligini bilmaydi. Qattan shakllanib, qattan rivojlanib ketishligini bilmaydi. Bila olmagani uchun uni davosini topolmaydi. Spid ham shu, spid misol uchun nimadandir yuqib, mana shu fahsh ishlardan, yomon ishlardan insonga yuqadi deydi, lekin u qaysi virus asosida? Qaysi virus, qaysi yo'nalish asosida shakllanishligini meditsina bilmaydi. Shuning uchun davosi yo'q. Abros kasalligi ham davosi yo'q. Shuning uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda Iso alayhi salatu vasallamga berilgan mo'jizalarni zikr qilganda aytadiki, va ubri ul akmaha wal abrasa bi idnini. Ya'ni akmah va abrosni, o'sha baros kasalligi etiga insonning terisiga tushib ketgan oq pes kasalligining davolashligini Allohning izni bilan Iso alayhi salam davolardilar. Mana shu mo'jiza edi, Iso alayhi salamning mo'jizalaridan edi. Hadis sharifda kelgan, demak, abros o'sha baros kasalligi deydi arablarda. Baros bizda pes degan nomi bor. Xunuk kasallik. Bu bilan og'rigan odamlar qandaydir Allohning g'azabiga uchragan deyilmaydi. Bu bir imtihon, ibtilo bo'lishligi mumkin. Alloh subhanahu va taolo tomonidan berilgan bir sinov bo'lishi mumkin. Bu 3 ta odam Bani Isroilda juda nochor ahvolda edi. O'sha pes kasalligiga yo'liqqan odamning va kal umman tuk yo'q odamning va undan keyin ko'zi ko'r odamning holatini og'irligi imtihonda edi. Alloh subhanahu va taolo ularning oldiga malak jo'natdi. Malak bu farishta. Malakni asli lug'at ulamolari malak kalimasi qayerdan kelib chiqqan desa, malak kalimasi alukadan kelib chiqqan. Aluka. Aluka degani bu risolat yetkazuvchi, xat oboruvchi pochtalyonga aytadi. Ushnaqa vazifa qiladigan lug'atdan olingan, keyin malak, malak, keyin hamzani olib tashab malak, hamza tushgandan keyin malak bo'lgan. Xullas bu lug'at e'tiboridan malak bu farishta, bizda tilimizda farishta. Xos shu Alloh subhanahu va taoloning vazifasini bajarishi uchun yaratilgan farishtani Haq taolo bu 3 ta Bani Isroildagi musibatga uchragan odamlarga yubordi. Malak keldi, Abrosning oldiga uchradi-da, Abrosga aytdiki, "Sen dedi, hayotingda nimani xohlaysan dedi. Nimani yoqtirasan dedi." Deganda Abros, o'zi Abros kasalligi duchor bo'lgan, pes kasalligi bor. Aytdiki, shu menga bir chiroyli teri bo'lsa dedi. Badanim go'zal suratda bo'lsa dedi. Odamlar meni shu holatimga ko'rib men bilan so'rashgisi kelmaydi. Bir dasturxonga qo'shgisi kelmaydi. Mendan o'zini olib qochadi. Shu narsa menga juda og'ir botadi.
shu chiroyli bir badan so'rasan Allohdan deydi. Farishta uning badanini silaydi. Hadis sharifda silashligi kelgan. Alloh taolo bir insonning davosini o'zi irodatulloh bilan tuzatib ham qo'yaveradi, lekin farishtaga uning badanini silashligini buyurishligi bilan har qanday narsaning dunyoda sababini qidirishlikka bizni dalolat qiladi. Farishta uni badanini silayapti-yu, silamasa ham bo'lardi. Nimaga silayapti desa, bizga dars shutda. Shu qissaning ichidan bizga ibrat bor. Mu'jiza sifatida bo'lgan taqdirda ham, lekin nimadir qilish kerak. Sababini qilish kerak. Farishta uni siladi, silaganda tuzaldi. Nihoyatda chiroyli badan, nihoyatda ko'rkam suratli insonga aylandi. Keyin farishta unga aytdiki, "Ey odam," dedi, "moldan nimani xohlaysan?" dedi. "Qanaqa mol xohlaysan?" dedi. "Moli dunyodan." Deganda u, "Tuya xohlayman," dedi. Buxoriyda bu hadisda Ishoq degan roviylar ichida Buxoriyning shayxlaridan bir roviy borlar. U kishi mana shu rivoyatda shak qilgan ekanlar. O'sha abros peskasalarga duchor bo'lgan, yo sigir so'ragan, yo tuya so'ragan. Roviy eshitganda omonatdorligi uchun bu shakka aytib ketadi, hadisda aytib ketgan. Buxoriyning matnida shunday kelgan. Yo tuya so'radi, yo sigir so'radi. Yo tuyani abros so'radi yoki aqro so'radi deganlar Ishoqni bu roviylarning omonatdorligiga dalolat qiladi. Va farishta unga ashro tuya olib keldi. Ashro degan lug'at bor. Ashro bu tuyaning homilador ekanligi 10 oyga to'lgan. Tuya 12 oyda tug'adi. Odamga o'xshaydi tuyaning homilasi. Tuyaning homilasi odamga o'xshaydi deganim tuyaning ashro degani yo 8 oylik yo 10 oylik homilador tuyaga aytiladi. Tuya o'zi 12 oyda tug'ar ekan homilasi. O'shuning uchun homilador xotinlarga tuya sutini ichirma deydi, homilasi cho'zilib ketadi deydi. Bunga o'xshagan narsalar bor xalq orasida. Va u abros tuya so'radi, unga o'sha homilador tuyani berdi va duo qildi. Alloh taolo bu molga senga barakot bersin dedi. Shu bilan Aqro'ning oldiga keldi. Aqro kal kasalligi. Kal bu oddiy kal emas. Odamlar ko'rganda undan seskanadigan, o'zini qo'lini undan tortadigan, u bilan so'rashsa bir qo'lini yuvolishga harakat qiladigan biroz nafratlanarlik, ya'ni inkor qilarlik kasallik kal kasalligi. Qoshi ham yo'q, soqoli ham yo'q, hamma to'kilib ketgan, kipriklari ham yo'q bir ahvoldagi odam. Buni oldiga kelib farishta aytdiki, odam suratda keldi. Aytdiki, "Sen nima xohlaysan?" dedi. Deganda u odam, "Menga chiroyli shar," dedi. Ya'ni soch, soqol, bir ajoyib ko'rinish menga beradigan, kipriklarim, qoshlarim to'kilib ketgan shunday Alloh taolo shuni menga bersa," dedi. Farishta uni odam edi, odam shaklidagi farishta uni boshlarini siladi va unga soch bitdi. Va undan mol qanaqa mol xohlaysan deganda u sigir dedi. Unga ham homilador sigir berdi-da, aytdiki, "Alloh senga barakot bersin," dedi. Keyin uchinchi odamning oldiga bordi, u ko'zi ko'r odam edi. Ko'zi ko'r odamga kelib aytdiki, "Sen nima xohlaysan?" deganida, ammo aytdiki, "Menga Alloh taolo ko'zimni qaytarib bersa-yu, odamlarni bir ko'rsam," dedi. Ko'rda qaytib olinishi mumkin bo'lgan a'zoni maqsadlarini ham zikr qilyapti. Ko'r odam odamlarni bir ko'rsam dedi. Nima uchun ko'r odam ko'z unga berilishligini so'ragandan keyin odamlarni ko'rsam deydi. Chunki ko'zi ojiz odamga odatda juda ko'p odam yaxshilik qiladi. Yo'lda ko'rsangiz, u yoqqa ovutib qo'yasiz, qo'liga bir so'm pul berasiz, yetalab olib qo'yasiz, olib chiqib qo'yasiz. Ko'zi ko'r odam hayotida inson degan zotni juda ajoyib bir farishtaga o'xshagan zot bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Nimaga? Har kun unga yaxshilik qilishadi. Ko'rni hech kim tepkilab o'yin kulgi qilmaydi. Doim kimdir yordam bergisi keladi. Shuning uchun u o'ziga qilingan yaxshilikning evaziga shu yaxshilik qiladigan odamlar qanaqa bo'larkina degan xayolda yashar ekan. Insonning demak tabiati, yaxshilik qilgan odam, yaxshilik ko'rgan odam shu yaxshilik qilgan odamni ko'rgisi keladi. Qanday yaxshi inson ekan deydi. Farishta uning ko'zini siladi. Silagandan keyin ko'zi o'rniga keldi.
va farishta aytdiki, endi nima xohlaysan, moldan nima xohlaysan deganda g'onam dedi. Ya'ni qo'y. Qo'y xohlayman dedi. Unga ham bitta homilador qo'yni berdida, Alloh senga barakot bersin dedi, ketdi. Bir qancha muddat o'tgandan keyin u birinchi odamning tuyalari tug'ib, ko'payib bir vodiy to'la tuyaga aylandi. Ikkinchi bu kal odamning ham sigirlari tug'ib, ko'payib katta bir vodiyni egallab boy odamga aylandi. Uchinchi ko'rning ham qo'ylari tug'ib, barakot bo'lib, ko'payib vodiy to'lib tiqilib ketdi. Endi imtihon davri boshlandi. Odamlar yo'qchilik bilan imtihon qilinganidek, bor boy g'ani bo'lgan davrda ham imtihonga duchor bo'ladi. Insonlarning imtihonlari ularga kelgan musibatda yengilroq bo'ladi, ularga kelgan boylikdagi imtihondan o'tishlaridan ko'ra. Ha, odamlar boy bo'lganda imtihondan o'tishga qiynaladi. Qo'lida imkoniyati bor, birovning haqqini yeb qo'yib, qo'lingdan nima keladi deydigan paytdagi imtihon juda og'ir imtihon. Bundan o'tib bo'lmaydi. Nima qila oladi bu deydi. Men buni haqqini yeb qo'ydim, buni narsasini olib qo'ydim, nima qila oladi bu degan imtihon odamni tug'yonga olib boradi. Bu narsa xatar bilan tugaydi. Chunki inson boy bo'lgan sari o'zini boshqalardan ko'ra ustun ko'rishni boshlaydi. Qo'lidan ko'p narsa kelishi boshlaganda boshqalarni nazari ilmaslikka boshlaydi. Bu tug'yon Alloh subhanahu va taoloning qadariga, taqdiriga, Alloh subhanahu va taoloning irodasiga, Alloh subhanahu va taolo bergan mulkning ne'matini kufronasiga insonni olib borib qo'yadi. Bu juda xatarli. Dunyoda men xudoman degan odam Fir'avn edi. Fir'avn dunyoda nimaga xudoman degan desa, hamma imkoniyati bor edi. Birovning haqqini yeb hech kimdan qo'rqmay yashay olardi. Katta-katta boyliklarni odamlardan o'zlashtirib olib, katta saltanatlarni qurgan edi. Hatto jasadida birorta illat yo'q edi. Bosh og'rig'ini umri mobaynida ko'rmagan edi. Hatto tishlarining orasiga bir go'sh bir narsa kirib qolib, uni tashvishga qo'ymasin degan holatda butun tishga ega edi. Tishlarining orasi ochiq emas edi. Natijada nima dedi? Ana robbukumul a'la dedi. Men sizlarni oliy robbinglarman dedi. Nima uchun shunday dedi? Desa, butun katta imtihon, hamma narsa qo'lida, bosh og'rig'i yo'q, hech qanday tashvish yo'q, kasal bo'lmaydi, har doim ishi besh. Oqibatda men xudo bo'lsam kerak devorda. Nima deya olaydi bular dedi. Men xudoman, nima deya olasan dedi. Odamlar borki hozir qo'liga ozgina hukm tushib qolsa, ozgina imkoniyati kuchayib qolsa, "Men nima deysan?" deydi-yu. Qo'lingdan nima keladi deydi-yu. Ana shu xudolikning da'vosining bir ko'rinishi. Oqibat juda yomon ahvolga keladi. Farishta u uchta kasal odamning endigi imtihoni, og'ir imtihonining oldiga keldi. Dastlab bu uchta inson ko'r paytida, kalligi paytida, abros pes kasaliga duchor bo'lgan odam peslik paytida yurgan edi odamlardan bir chekkada. Shu imtihoniga sabr qilib, mayli endida boshimga kelgan kun shu kanda deb yurgan edi u. Lekin unga mol davlat berilib, jasadlari tuzalib, butun dunyo matolari oyog'ining ostida turgandagi imtihonning holatiga qarang. O'sha avval abros bo'lgan odamning oldiga farishta kelib, endi miskin holatida, eski ohori to'kilgan kiyimlar bilan o'sha birinchi pes kasaliga duchor bo'lib tuzalgan odamning oldiga keldi-da, aytdiki, "Ana rojulun miskin" dedi. "Men miskin odamman, kambag'alman" dedi. "Musofirman" dedi. "O'zimning shahrimga yeta olmay qolyapman. Allohdan so'rab, so'ngra sendan so'rashlikka muhtojman" dedi. "Bu tuyalaring ko'p ekan, menga bitta tuya ber. U tuyani olib men mazza qilib maishat qilmayman. Uni sotib o'zimning joyimga yetib olishim kerak. Menga yordam ber" dedi. Deganda Abros aytdiki, "Yo'q, bu tuya san ko'rayotgan tuyalarni o'zini joyi bor" dedi. "Sen bu tuyalarni ko'ryapsan-ku" dedi. "Bularning hammasini o'zini huquqi joyi bor" dedi. "Senga bera olmayman" dedi. "Men buni o'zim mehnat bilan, o'zim
aqlim bilan o'zimning farosatim bilan topganman buni dedi. Deganda haligi farishta aytdiki, u miskin suratdagi odam, "Ey to'xta" dedi. "Sen ko'zimga tanish ko'rinyapsan. Sen bir paytlar pes maqo bo'lib yurgan odam emasmiding?" dedi. "Bir tiyin puling yo'q edi. Bu moli davlatni Alloh bermadimi senga?" deganda, "Yo'q. Men buni dedi kabirin an kabir dedi. Katta dadalarimdan, bobolarimdan qolgan meros bu dedi. Bu ish men o'zim men buni meros sifatida olganman dedi. Deganda farishta aytdiki, "Agar yolg'onchi bo'lsang dedi, seni avvalgi holingga Alloh qaytarsin" dedi. Alloh subhanahu va taolo uning moli mulkini bir kunda talofat qildi, o'zini yana pes mahov qilib odamlardan bir chekkaga chiqarib qo'ydi. Farishta endi Aqroni oldiga keldi, kalni oldiga. Avval kal edi u. Odamlar seskanadigan, odamlar uni bir chekkaga chiqarib qo'ygan kalni oldiga keldi. Endi sochlari nihoyatda chiroyli, holatlari salobatli, vodiy to'la sigirlari bor. Unga keldiki, "Ana rojnun miskin" dedi. "Men miskin odamman" dedi. "Bu vodiydagi mol sigirlaringdan menga bir dona ber" dedi. "Manzilimga yetib olishim kerak. Sendan Allohdan so'rayman, so'ngra sendan so'rayman" dedi. Deganda u ham xuddi algi yuqoridagi pesniga javobini berdi. "Ya buni men kattalardan olganman" dedi. "Buni haqlari bor, sen nima deyapsan" dedi. Keyin farishta aytdiki, "Ha, men ham seni taniyapman" dedi. "Sen bir paytlar kal bo'lib odamlar bir tinga olmay, sen bilan so'rashmay yurgan odam emasmiding?" dedi. Yo'q dedi, "Men dedi buni kabirlardan olganman, ota bobomdan qolgan mol mulk" dedi. Deganda duo qildi. Farishta aytdiki, "Agar" dedi, "yolg'onchi bo'lsang, sayyarakalloh seni avvalgi holingga aylantirsin" dedi. Va avvalgi holiga aylandi. Mol mulki talofat ko'rdi, o'zi yana avvalgi holatiga tushdi. Farishta uchinchi shaxsni oldiga keldi. Uchinchi shaxs a'mo odam edi, ko'zi ko'r odam. U yaxshi inson, ya'ni ko'zi ko'rgandan keyin mol mulklarga ega bo'lgan holatda o'tirardi. Uni oldiga kelib, "Men bir miskin odamman. Manzilimga yeta olmayapman. Allohdan so'rayman, so'ngra sendan so'rayman. Mulkingdan, molingdan, ya'ni bu sigir qo'ylaringdan menga bir oz yordam qiling" dedi. Deganda ko'r aytdiki, "Men o'zi bir ko'r odam edim" dedi. "Hech molim ham, hech narsam yo'q edi" dedi. Alloh subhanahu va taolo menga ko'zimni qaytarib berdi. Uni ustiga bu vodiy to'la molim mulkni davlat qilib, barakot qilib qaytarib berdi. Endi sen kelib mendan muhtoj bo'lib so'rayapsan. Mana shu vodiyda qancha qo'y bo'lsa, xohlaganingcha ol" dedi. "Bu Allohning mulki edi" dedi. "Menga bergan edi Allohning o'zi. Menga bu ishlarda imtihon qilyapti" dedi. "Ol, bemalol" dedi. Deganda farishta aytdiki, "Men bir farishta edim" dedi. "Avval kelganimdagidek o'sha boshqa suratda keldim" dedi. "Sen va ikkita sohibing" dedi, "imtihonga uchradinglar" dedi. "U ikkitasi halok bo'ldi" dedi. "Sen najot topding" dedi. "Va mol mulk o'zingga qolsin, barakot bersin" dedi. Mana shu qissa shu joyda tugaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu qissani sahobalarga aytib berdilar va bu qissadan biz ummat uchun juda katta ibratlar qoldi. Sahih rivoyat, Buxoriyda kelgan rivoyat. Demak, inson ona qornida ekanmiz, nimamiz bor edi? Faras qiling, ona qornidan nima bilan tushdik? 2 tiyin so'm bilan tushdikmi? 1 tiyin pulsiz yalang'och tushdik, na bir kiyimimiz bor, na bir mulkimiz bor, hech narsamiz yo'q, dunyoga keldik. Alloh bizning ota-onamizga mehr, ularning qalbiga bizga nisbatan bir rahmni sop qo'ydi. Ularning rahmi bilan, ularning mehri bilan dunyoda qo'lma-qo'l bo'lib katta bo'ldik. Biroz sutdan chiqib ovqat yeydigan bo'ldik. Biroz ovqat yeb tetapoya bo'lib yuradigan bo'ldik. Va biroz hayotda o'zimizni tutib tanish bilish ottirdik. Qo'limizni u yoqqa uzatsak yetadigan bo'ldi, bu yoqqa uzatsak yetadigan bo'ldi. Odamlar soyamizga salom beradigan davrlarga yetib keldik. Endi nima uchun avvalgi ona qornidan tushgan paytimizdagi holatimizni esdan chiqaramiz? Nima uchun? Nima uchun atrofimizda miskinlar, bevalar, bechoralar turganda ularga yordam qo'limizni cho'zmaymiz? Bu pulni men o'zim topganman deymiz, nima uchun? Yo
topgan pulingizdan 2 tiyinini qabristonga olib kirib ketgan biror odamni ko'rdingizmi? Kim ko'rdi dunyodan o'tib ketayotganda qabristonga borib lahatga o'zining mulkini olib ketayotganligini? Hazrat Ali radhiyallohu anhu qabristonga kirib aytadilarki, assalomu alaykum ya ahlal qubur. Ey qabriston egalari, ey qabrlar egalari, sizlarga salom bo'lsin. Sizlarda nima ahvol? Bizdan so'rasanglar derdilar. Sizlar o'lgan kuninglar bolalaringizdan yetim qoldi. Mol-u mulkinglarni hamma talantaroj qilib olib ketdi. Xotininglar boshqaga tegib ketdi. Bolanglar, chaqanglar ko'chalarda yetim bo'lib yuribdi. Ahvol shu deganlar. Dunyo vaqtinchalik. Kecha Ramazonni boshlagan edik, bugun hayit kuni o'tiribmiz. Tugab ketdi Ramazon, bir oy Ramazon tugadi. Nimaga asrayapmiz? Nimani nazarda tutyapmiz? Dunyodan qo'lga kiritib olib, qayoqqa olib ketyapmiz uni? Hisob-kitobga olib ketyapmizmi biz? Topgan moli mulkimizni hisob-kitobini qabrda biz beramiz, uning rohatini bizdan keyin dushmanlarimiz ko'radi. Odatda shunaqa bo'ladi. Qurbon hayitida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyga kelganlarida Oysha onamiz Rasulullohga qo'yning qo'lini ko'rsatganlar. Allohning rasuli, hamma qo'yning go'shtlarini tarqatib yubordim. Mana bu qo'lni olib qoldim deganlar. Shunda Rasululloh nima deganlar? Bu qo'l olib qolganing seniki emas, tarqatib yuborganlaring seniki deganlar. Tarqatib yubording-ku dedilar. O'sha tarqatib yuborganlarning hammasi oxiratga zaxira bo'lib qoldi. Qo'lingdagi nasiya, uni yeysanmi, yeyolmaysan, bu aniq emas deganlar. Ba'zi insonlar e'tibordan chetda qoladi. E'tibordan chetda qolish bu aslida bir imtihon bo'lsa, yengilroq imtihon. Odamlar sizni tanimasa, odamlar sizni bilmasa, bu Allohning nazdida ham chetda qolganingizni bildirmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, shunday Allohning do'stlari bo'ladi yer yuzida. Agar Alloh uchun qasam itsa, Alloh taolo ularning qasamini albatta isbot qiladi deganlar. Yo Alloh desa, Alloh labbay deydi ularga. Lekin yerda hech kim ularni tanimaydi. Sochlari to'zg'igan, kiyimlari eski, birovlar nazarga ilmaydigan odam bo'ladi. Lekin odamlar ichida shunday shon, shavqatli, hammaning ichida e'tibori, hurmati bor odamlar bo'ladi. Alloh subhanahu va taoloning nazdida uning sarqchaqalik qadri bo'lmaydi. Demak, bunday o'rinlarda ko'z aldanmasligi kerak. Dunyo imtihonlarida mol-u dunyo ko'payib ketsa, bu yaxshi odam ekan. Mol-u dunyosi lak-lak bo'lib, hamma uning atrofida yig'ilayotgan bo'lsa, bu dunyoda Allohning rahmatiga erishgan odam ekan degan gapdan ehtiyot bo'lish kerak. Allohning rahmati iymonga bog'liq. Mol-u davlatingiz bo'lsa ham, iymoningiz bo'lsa siz yutaverasiz. Mol-u davlatingiz bo'lmasa ham, iymoningiz bo'lsa yutaverasiz. Lekin iymon agar zaif bo'lsa, taqvo agar yo'q bo'lsa, siz kambag'al holatda ham, boy holatda ham yutqizib qo'yamiz. Bu hadis sharifdan oladigan ibratlarimizdan biri ekan. Ikkinchi, u kal odam ham xuddi o'zim topib oldim, aqlim bilan topdim degan bahona bilan halokatga uchradi. Sizga berilgan aql. Faras qilingki, eng dono insonsiz. Jannatga kiritadimi shu donolik desa, hech kim ha deya olmaydi. Insonning aqli, insonning jasadi, imkoniyatlari qancha zo'r bo'lsa, o'sha zo'r imkoniyatlar uni jannatga olib kirishligiga sabab bo'lmaydi. Ya'ni jannat uchun kalit emas ular, balki imtihon uchun katta bir maydon hisoblanadi. Alloh taolo bizdan oldingi ummatlarni zikr qilib bizga misol qilgan. A'ud billahi minash shaytonir rojim. Va laqad makkannakum fi ma'in makkannakum fihi. Makkannahum fihi. Va laqad makkannakum fi ma'in makkannahum fihi. Biz deydi Alloh taolo, sizlardan oldingilarga sizlardan ko'ra ko'proq imkoniyatlar berganmiz.
biz ularga shunday ajoyib aql berganmiz. Tushunchalar, tushunadigan qalb, ko'radigan ko'zlar berganmiz. Fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay. Ularning ko'zlari ham, quloqlari ham, tushunadigan qalblari ham foyda bermadi. Nimaga? Idkanu yajhaduna bi ayatillah. Allohning oyatlarini inkor qilganlari uchun ularning aqllari ularga foyda bermadi. Shunday dono aqllar bor, Allohni inkor qiladi. U uning aqlli ekanligi unga balo. O'ta aqlli bo'lish ba'zan balo, insonning boshiga balo keltiradi. O'sha odam soddaroq bo'lganda balki zararlari kam tekkan bo'lardi insonlarga. Shunday aqlli odamlar bor, dunyoda atom bombasini yasab, butun dunyoni tahlikada turishiga sabab bo'lyapti. Aqlli, aql doirasi IQ deymiz, IQ'si juda baland odamlar bor, iymoni yo'q. Izkanu yajhaduna bi ayatillah, Allohning oyatlarini inkor qilishadi. Aqllari ustun, juda baland. Shunday sodda odamlar bor, ularga qizig'i yo'q. Allohni yakka deb bilishadi, 5 vaqt namozlarini o'qishadi, Ramazon ro'zalarini tutishadi, Alloh harom qilgan narsadan saqlanishadi, jannatning eng to'riga ergashadi. Sodda odamlar. Aytsangiz, aytganingizga ko'nadi. Haq yo'lni bildimi, bo'ldi, ergashadi. Chuqur uning falsafasini, eng oxirgi nuqtasini qidirib o'tirmaydi. Eng baxtli odamlar shular. Ular qanday odamlar? Allohning oyatlarini isbot qilib yashaydigan odamlar. Uchinchi kishi ko'zi ko'r kishi edi. U ko'zi ko'rligida undan nima xohlaysan deganda, Alloh menga ko'zni bersa-da, odamlarni ko'rsam dedi. Ya'ni u doim yaxshilik, unga yaxshilik qilib yurgan odamlarga bir nazar solgisi keldi. Ya'ni yaxshilikka shukr qiladigan tabiatdagi odam edi. Moldan nima xohlaysan deganda qo'y dedi. Qo'y o'ta sokinlik va u odamning nafsi hakalak otmaganligiga dalolat qiladi. Qo'y arzon hayvon. Tuya qimmat hayvon. 5 ta tuyadan zakot beriladi. 40 ta tuyadan 40 ta qo'ydan zakot beriladi. U o'sha 5 qo'lini og'ziga tiqadigan odam emas edi. Va yaxshilik, unga yaxshilik qilib yurgan odamlarni bir ko'rsam edi dedi. Va oxirgi u og'ir kunlarida, ko'zi ojiz kunlaridagi imtihondan o'tganidik, unga bergan Allohning imkoniyatlari, mol-u davlat va ko'zining qayta unga berilishligi oqibatidagi imtihonga ham Allohning fazli bilan yaxshi bahoda o'tdi. Mana shu qissa, demak, yuqorida aytganimizdek Buxoriyda kelgan qissalardan biz ibrat olishimiz kerak. Qissalar shunda o'qib qo'yilaveradigan, o'rganib qo'yilaveradigan narsa emas. Avvaliga ikkitasi nima dedi? Ota-bobomdan olganman buni. Bularning o'zining joyi bor dedi. Bu moddiy ma'noda. Endi ma'naviy ma'noda ham ba'zi odamlar shu qissadan ibratlanishimiz kerak. Misol uchun deylik, biz o'zimiz ulamolarimizdan ilm olganmiz. Ulardan dars olganmiz. Ulardan dinimizni omonat sifatida o'rganganmiz. Alif, ba, ta, fa deb o'shalardan ilm olganmiz. Endi bir oz ko'zimiz harf tanib qolib, endi bir oz boshqa bir kitoblarni ko'rib qolib, ulamolarimizning yuziga oyoq qo'ymasligimiz kerak. O'zim o'rganib oldim-ku, o'zim haqni bildim, bular hammasi adashgan ekan demasligimiz kerak. Xatosi bor odamlarning xatolari Allohning nazdida hisobda o'lchanadi. Siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, uni hisoblaysizmi, hisoblamaysizmi, Alloh uni biladi. Lekin ikkita oyatni o'rganib olib, ulamolarga behurmatlik qilmaslik kerak, bu ham noshukurlikka kiradi. Xuddi haligi kal bilan pesning ishiga o'xshaydi. Pes mahov odam o'zining ustozlariga oyoq qo'yadi. Eng pes mahov odam. Mana shu ibratlarni olishimiz kerak. Hadis sharif shu bilan shu joyda tugagan. Qisqaroq
aytdik. Bugun hayit. Ko'p joylarda mana musulmonlar xursandchilik bilan mashg'ul. Hayitni yuqori kayfiyat bilan o'tkazyapmiz, alhamdulillah. Biz o'zim Marg'ilondamiz. Marg'ilon do'ppi kiyib olganman. Bu masjidga qo'yib qo'yilgan do'ppilardan ekan. Ajoyib. Xitoy do'ppi deyishyapti. Xitoydan qilib kelishgan ekan. Masjidlarga qo'yib qo'yishgan. Xo'p. Hadis sharifning sharhini qisqaroq qildik, muxtasar qildik. Shu joyda to'xtatamiz. Savol javoblar bo'lsa, inshaalloh mavzuga oid savol javoblarga ham biroz to'xtalib o'tamiz. Shohjahon Qayumiy degan birodarimiz, bismillahirrohmanirrohim. Fanda yuqori darajalarga erishgan odamni aqlli desa bo'ladimi? Aqli bo'lganda iymon keltirgan bo'lar edi-ku. Aqlli bo'lganda fanda erishgan darajasi sababli bashariyatga foyda keltiradigan kashfiyot qilgan bo'lar edi-ku. Lekin u aqlsiz bo'lgani uchun bashar uchun zarar yetkazadigan kashfiyotlarni qildi, deyaptilar. Biroz mulohazali gap. Aqllilik bu iymonga asos bo'lmaydi. Faqat aql bilangina iymonga yetilmaydi. Iymon Alloh subhanahu va taoloning eng bebaho ne'mati, xazinasi bo'lib, uni faqat va faqat o'zi yoqtirgan zotlargagina beradi. Kashfiyotlar uchun aql ishlaydi. Aql bu insonga berilgan javharlardan biri. Hayvonlarda ham aql ma'nosi bor, lekin insondagi aql ma'nosi yo'q. Insonga berilgan aql ongli ravishdagi aql. Qilayotgan ishiga ongli ravishda mas'ul inson. Shuning uchun mana Darwin ta'limotidagi tushunchalarning, nazariyalarning botil ekanligi insonning ongli shaklda tafakkur yuritishiga bog'liq. Inson ongli shaklda tafakkur yuritishi, qilayotgan ishidan ongli ravishda javobgarligi uni maymundan paydo bo'lmaganligiga dalolat qiladi. Agar shu nazariyani, sodda nazariya mana, agar shu nazariyani inkor qilsa dahriylar, unda javobgarlik yo'qolib qoladi. Odamlar javob bermasligi kerak. Jinoyat degan narsa bo'lmasligi kerak. Chunki ongli shaklda tafakkur yuritish evolyutsion nazariyani bu darajasi deydida, men evolyutsiyaga hali uchramaganman deb xohlagan jinoyatini qilib yurishga borib qoladi odamlar. To'g'ri tushuncha. Aql Alloh subhanahu va taolo tomonidan hammaga beriladi. Kofirga ham beriladi, musulmonga ham beriladi. Kim bo'lishdan Allohni inkor qilsa ham, shirk keltirsa ham unga aql berilaveradi. U insonning o'sha javobgarligi uchun berilgan javhar sifatida insonda turadi. Lekin iymon bu Alloh subhanahu va taoloning faqat va faqat yaxshi ko'rgan bandalarigagina beriladi. Iymon aqlning sababidan emas. Iymon Allohning muhabbati sababidan insonga beriladi. U muhabbat faqat va faqat Allohning g'aybiga, Allohning o'zining irodasiga bog'liq. Hatto payg'ambar alayhi salom Hatto payg'ambar alayhi vasallam iymonni bir kishiga bera olmaydilar. Abu Tolib haqida juda ko'p harakat qilganlar. Sajdaga boshlarini qo'yib yig'laganlar. Ey Alloh, Abu Tolibga iymon berdi. Shunda Alloh taolo innaka la tahdi man ahbabta walakinna Alloha yahdi man yasha degan. Siz yaxshi ko'rganingizni hidoyat qila olmaysiz. Lekin Alloh o'zi xohlaganlarni hidoyat qiladi. Iymon bu Allohning irodasiga bog'liq. Aqlga bog'liq emas. Iymon keltirmagan odamlarning aqli o'ta o'tkir bo'lishi mumkin, lekin ularning bu aqllari Allohning oyatlarini inkor qilganligi uchun najot topmaydi. Yuqoridagi o'qigan oyatimiz shunga aloqalik oyat edi.
Xo'p, it bilan tabriklayapti birodarlar barchalari. Barchamizga muborak bo'lsin. Yana zikr haqida so'rayaptilar. Aziz Karimov degan birodarimiz. Zikr haqida. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, ayollar zikr tushayotgan videoni ko'rdim bugun. Ularga buni qilish joizmi? Menimcha bu video Turkiyada olingan debdilar. Shularni tarqatish, shularni ko'rsatish to'g'ri emas. Avvalan aytdik. Jahriy zikr haqida alohida mavzu bor. Zaif ular, biz ularni zaif desakda qanaqadir dalil ma'nosida ular suyanadigan dalil bor. Lekin masalan biz qabul qilmasak-da demoqchiman. Lekin zikrni ichiga o'sha shatohatlarni kiritish, shatohat musiqalarni kiritish, turli xil bo'mag'ur narsalarni qilish, bu bunga o'xshagan narsalar ya'ni inkor qilinadi. Ahli sunna val jamoa uni inkor qiladi. Lekin tariqat tasavvuf egalarida zikr bor. Shamsiddin Sultonov degan birodarimiz. Ustoz, Turkiyada Hanafiylardan asr namozi 4 sunnat va 4 farz bilan o'qilar ekan. Shuni tushuntirib bersangiz iltimos debdilar. O'sha 4 rakatlik asr namozidan oldin o'qiladigan 4 rakatlik namoz bor. Bu ravotib sunnatlarga kirmaydi, lekin rahimallohu imra'an degan hadis bor. Solla qablal asri arba'an degan ma'noda hadis kelgan. Bu mustahablikka dalolat qiladi. O'qisa afzal, asr namozidan oldin 4 rakat namoz o'qigan odamga Allohning rahmati bo'lsin degan ma'nodagi hadis. O'sha hadis bizda ham ko'p joylarda, ba'zi o'rinlarda o'qiladi. Bilishimcha Surxondaryo tomonlarida, masalan, chun Kosonda ham shu o'qiladi, asrdan oldin o'qishadi ba'zi. Odat qilishgan ravotib sunnat emas u. Ravotib degani doim 12 rakat o'qiladigan ravotiblarga kirmaydi. Lekin o'qishlik afzal bor, sunnatlarda bor. Mustahab ma'nosida. Kamol Muhammad Tursun degan birodarimiz duo qilyaptilar. Bu dunyo imtihonlardan Alloh rozi bo'ladigan holatda o'tish nasib qilsin, amin debdilar. Amin aytganingiz kelsin. Savollarga javob beribmiz. Duo so'rabdilar Azizjon Mansurov birodarimiz. Inshaalloh duo qilamiz. Aziz Karimov birodarimiz, ustoz yana bir savol. Zakot olgan inson qanday duo qiladi debdilar. Oldindan rahmat. Yaxshilik ko'rgan odam jazakallohu xayron duosini qilsa, uni ado qiladigan bo'ladi deydilar. Yana bir asarlarda turli xil duolar bor. Alloh taolo qilgan yaxshiligingizni xos mukofotlasin ma'nosida duolar bor. Oysha onamizdan ajoyib bir asar kelgan ekan. Zaif deyishadi, ba'zilar asosi bormi yo'qmi deyishadi, lekin bu fazilatli amallarda zikr qilinadi. Oysha onamiz bir kishiga ihson jo'natsalar, ihsonni xushbo'ylantirar ekanlar. Ya'ni beradigan narsalariga xushbo'ylik qilar ekanlar, chunki yaxshilik xushbo'ylik bilan borsin deb. Keyin jo'natgan odamlarga aytar ekanlarki, ber yaxshilikni, masalan, zakot yoki sadaqot yoki ihson, xayriyani ber. Bergandan keyin chekaroqda turib nima deb duo qilishiga qarab tur derkanlar. Va o'sha duosini eshitib vakil Oysha onamizga kelib aytib bersa,
Oysha onamiz ham xuddi o'shanda duoni qilib qo'yarkanlarda duosiga duoyim qaytdi, endi sadaqot ehsonim yonimga qoldi derkanlar. O'shanga o'xshagan yaxshilikni duo bilan qaytarish kerak. Imkon bo'lsa yaxshilikka yaxshilik bilan qaytarish kerak. Duolar ko'p, eng asoni jazakallohu xayron duosi. Azizjon Mansurov degan birodarimiz, ustoz Abdulloh Zufar vatanni sevmoq iymondandir degan hadis yolg'on deyapti. Mahdiyani ichida kufr bor. Mana Mahdiyani ichida kufr bor deyapti. Shunga raddiya bersangiz debdilar. U vatanni sevmoq iymondandir degan hadis yo'q. Bunday rivoyat yo'q. Hadis to'plamlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan, sahobalardan bunga o'xshagan matnda hadis yo'q. Lekin bu jumla ulamolarning hikmatlaridan hisoblanadi. Bu hadis emas degani mutlaq aytib bo'lmaydigan narsa degani emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqni aytganlar, lekin hamma haligi detallar bilan aytib o'tirmaganlar. Rasulullohning hadislaridan, oyatlarning ma'nolaridan kelib chiqqan ma'nolar shariatning maqsadlariga xizmat qiladigan ma'nolarga dalolat qiladi. Vatanni sevish iymondanligiga. Iymonli odam tabiiy ravishda vatanni sevishi mumkin. Vatansizlik, vatanga bo'lgan nafrat, vatan yo'q narsa deyish bu musulmon tabiatiga tegishli narsa emas. Vatan nisbiy narsa, tug'ilgan joyini sevish insoniy axloqqa, insoniy qadriyatga tegishli narsa. Buni hadis deganlar ham xato gapiradi, bunday ma'no shariatda yo'q deganlar ham xato gapiradi. Ma'no shariatga muvofiq ma'nolardan inson o'zini vatanini sevishi, o'zining vatani uchun harakat qilishi, o'zi uchun, o'zining yurti uchun harakat qilishligi shariatning maqsadlariga kiradi. Kiradi o'zining vatani haqida. Masalan, musofirda yurgan odamlar buni sezadi. Musofirda mana Amerikada yuribsiz, yoki Turkiyada yuribsiz, yoki Angliyada, yoki Yaponiyada yuribsiz. O'zbekistonda o'qing. Bu hayotsin. Nega ma'qul kelmayapti shunday deymiz. Xo'p. Amakimiz namoz o'qiyotgan ekanlar, biroz xalaqit qilib qopmiz. Biroz surilib olamiz. Bismillah. Xullas, insonda o'zining yurtiga bo'lgan muhabbat tuyg'usi bor. Buni inkor qilish to'g'ri emas. Yo'q, bunaqa narsa qilib bo'lmaydi deyish to'g'ri emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga ketganlar, hijrat qilib kelgandan keyin Madinaga ketganlar, lekin Makka haqida ko'p orzulari bo'lgan. Bilal radhiyallohu anhu Makka haqida shu she'r nashid aytib aytganlarida yuragini eziyapsan Bilal deganlar. Shunga o'xshagan o'zini yurtini yoqtirish, o'zini yurtiga nisbatan muhabbatli bo'lish shariatning maqsadlariga aloqasi bor narsa. Lekin haqiqatda Hubbul vatan minal iymon degan hadis yo'q. To'g'ri tushunish kerak buni. Endi Abdulloh Zufarga raddiya kerak emas. O'ziga o'zi raddiya berib yotibdi bola. Uni inkor qilish kerak. Yon atrof do'stlaringizga tushuntirish kerak. U oxir oqibat musulmonlarni qonini halol qilishga olib boradigan jinoyatchi odam. Uzoq yurish kerak undan. Ilmdan ancha uzoq bola. Uni gaplariga aldanmaslik kerak.
Shohjahon Qayumiy degan birodarimiz roza sabrning yarmidir degan hadisning tarjimasida qaysi roza nazarda tutilgan? Avom rozasimi yoki xoslarning rozasimi debdilar. Mutlaq rozaning o'zi as-sawmu junnah kelgan. Roza bu qalqon ma'nosida kelgan. Sabrning yarmi degan matn bundan ismi kelmayapti. Balki agar sabrning yarmi deyilgan bo'lsa, roza mutlaq roza aytilyapti. Salmon Abdullayev savolim qolib ketdi debdilar. Balki ko'rmagandirman. Hozir pastroqqa tashlasangiz ko'ramiz inshaalloh. Salmon Abdulla 2 marta tashladim debdilar. Hozir yuqoriga chiqaylikchi. Agar savol uzunroq bo'lsa ham ko'rinmay qoladi menimcha. Bo'lib-bo'lib tashlash kerak. Lekin bizda asrga yaqinlashib qolyapti. Qani birodarimiz Salmonmi? Savolni ko'rmayapmiz. Salmon Abdullayev fitr sadaqasini Afrikaga jo'natsa bo'ladimi debdilar. Yo'q, fitr sadaqalari o'zingizni yurtingizga berish kerak. Agar o'zingizni yurtingizdan oshsa, o'zingizni yurtingizda miskinlar qolmasa, boshqa yurtga bersa bo'ladi. Shu bilan to'xtatamiz suhbatni. Masjidga odamlar kelyapti, masjidda edim. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. Duo so'ragan birodarlarimiz bor edi. Alloh taolo maqsadlariga dan afzalini bersin. Safarda yurgan, musofirda yurgan birodarlarimiz bor ekan. Ularni ham Alloh taolo o'zi sog' salomat uylariga qaytib kelishlarida yordamchi bo'lsin. Bemor birodarlarimizga Alloh taolo shifo ojil bersin. Qarzdor birodarlarimizga Alloh taolo qarzlariga najot bersin. Boy birodarlarimizning qalblariga saxovat xayriyaga bo'lgan musobaqani Alloh taolo o'zi ato qilsin. Ahli ayollarimizni hayo ibosini ziyoda qilsin. Dushmanning jamoasini parchalasin. Ularni kalimalarini bir qilmasin. Alloh taolo ularga birdamlik bermasin. Musulmonlarga qarshi qilayotgan xiyla, nayrang, makrlariga o'zlarini tushursin. Musulmonlarimizni jamoasini bir qilsin, saflarini tekis qilsin, oralariga shayton kirishidan Xudoy taolo bizni asrasin. Ikki dunyo saodatiga barchamizni Xudoy taolo bizni erishtirsin. Ustozlarimizni Alloh taolo rahmatiga olgan bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.